Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kirib kelayotgan Navro'z bayrami bilan chinqamizdan tabriklaymiz. Baxt saodat zoqimiz, har salomatlik tilaymiz. To'g'ridan to'g'ri jonli efirda Andijon viloyati Shahrixonda Navro'z yili muborak bo'lsin aziz do'stlar. Bayrami muborak bo'lsin. Hech qachon 100 yildan tabassum arobasini doim olsin. Omon bo'linglar. Yashasin O'zbekiston! Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Aziz do'stlar, hammangizlarni Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Har bir oilaga, xonadonga chin qalbimdan sihat-salomatlik, omad, baxt tilab qolaman. Omon bo'linglar. Assalomu alaykum. Hammangizlarga Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin. Xonadoningizga fayz, baraka, quvonch olib kelsin. Xudo xohlasa kelasi yillarga ham mana shunaqa ulug' ayyom kunlarga, Navro'z kunlarga, bahor ayyomlariga sog' salomat yetib boraylik. Safiya Sulton xonimni birinchi Navro'z ayyomlari bu. Tabriklaymiz qil. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barcha-barchalarni Navro'z ayyom bilan chin qalbdan tabriklayman. İlohim yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, xalqimizga ko'z tegmasin, hech kim hech qachon kasal bo'lmasin. Hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin, bahoriy kayfiyat tilab qolaman sizlarga. Yana bir bor Navro'z ayyomingizlar muborak bo'lsin. Hurmat bilan Yodgor Mirzajonov. Mana biz kelyapmiz. Kimcha bilan? Mamuna ketdim. Ha. Aziz qandaysiz? Men sizni ko'rsam qanaqanga osmonga chiqib ketaman, uchib ketaman. Uchib ot ketdim keladi. Aziz opamiz. Hammaga salom. Aziz opamiz butun O'zbekistonni chechasiz. Bayramlar bilan tabriklaymiz. Hammani chechasiz. Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz. Hammani. Bayram muborak bo'lsin. Kullarımız kop bo'lsin. Boy bo'laylik. Hamma boy bo'lsin. Hammasida mashina bo'lsin, pul bo'lsin. Sog'lik bo'lsin. Topatar. Rahmat. Sharxona yangi yil barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Navro'z ayyomi davom etyapti. Biz mana hozir administratorimiz Diyorbek syomkadan keldik. Konsert dasturiga ketyapmiz. Qolaversa konsert dasturidan chiqib, Navro'z ayyomiga syomkaga ketyapmiz. Barcha yurtdoshlarimizga Navro'z ayyomi muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Mening yerimga